namozdagi eng kam amal joiz bo'lgan amal ya'ni bir odamni namozi namoz hisoblanish uchun kamida qanaqa o'qish kerakligi qimmatiniz bo'lsa ko'proq ham qilaverasiz bundan keyin bir ming uch yuz o'n ikkinchi hadis ibn yahyo yani ali ibn yahyo otasidan u yahyo esa amakisidan amakisi badrda ishtirok etgan sahobiy bo'lgan ekanlar aytib beradilar bir odam rasululloh sallohu alayhi vasallam zamonida masjidga kirib keldi namoz o'qidi o'sha namozini yomon o'qigan odamni hadisi rasululloh sollallohu alayhi vasallam uni kuzatib turardilar biz sezmagandik kuzatganlarini haligi odam namozdan forig bo'lgach keldi rasululloh sollallohu alayhi vasallamga salom berdi rasululloh aytdilar bor qaytib namoz o'qi sen namoz o'qimading dedilar haligi odam borib qaytib namoz o'qidi yana keldi rasululloh sollallohu alayhi vasallamga rasululloh yana aytdilar bor qaytib namoz o'qi namoz o'qimading dedilar ikki marta yoki uch marta shunday bo'ldi oxiri u odam aytdiki sizni ikrom qilgan zotga qasamki qasamkiyo rasululloh men charchadim o'rgating menga degan rasululloh aytdilarki namozga tursang birinchi bo'lib tahorat qil tahoratni yaxshilab qil so'ngra qiblaga yuzlan so'ngra takbir ayt so'ngra qiroat qil qiblaga yuzlanib takbir ayt so'ngra qiroat qil so'ngra ruku qil rukuda xotirjam tur so'ngra ko'taril qoyin bo'lib mo'tadil tur to'g'ri tur yani so'ngra sajda qil sajdada ham xotirjam tur so'ngra ko'taril sajdadan xotirjam o'tir so'ngra sajda qil xotirjam sajdada tur so'ngra yana ko'taril sajdada so'ngra qolgan namozingdan ham folih bo'lguningcha ana shunday o'dia mana hozir shu hadisdan bizni mavzumizga dahli bor joyi har bir rukun namozda xotirjam xotirjam qilinishi kerak ruku sajda ular orasidagi o'tirishlar yani, hammasi tu bu nima dedik uni miqdori eng kamida uchta tasbeh masalan subhanalloh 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 eng kamida ana shuncha o'tirish kerak har bitta rukunda uni orasida ko'p bo'lsa zarari yo'q ixtiyoriydn endi hadisda bitta foyda bor buni avvallar ham aytgan bo'lsak kerak yana aytib olamiz har namozdan keyin salom berish bu sunnatmi yani rasululloh sollallohu alayhi vasallam mana odamga hozir har namoz o'qib kelganda salom berganda iqror bo'lyaptilar shuni alig olveyapilar nekin uncha sen salomsan demaganlar demak har namozdan keyin salom berish zarari yo'q sunnatbu Şu o'sha odam shunday qilyapti qarang ikki rakat o'qib kelyapti yani yani salom beryapti yana o'qib kelyapti yana salom beryapti rasululloh indayapti